Heyo, hamma salom. Sizlar bilan Uzbekki. Xo'sh do'stlar, bugungi videom sizlar bilan birgalikda Standoff o'yinini o'ynab, maqsadimizga harakat qilamiz. Xo'sh do'stlar, birinchi o'rin mening akkauntim. Shu akkauntni o'ynayman. Obzorchani o'tkazamiz, hech narsa yo'q. Mana shu avtomatlar bor. Endi ruzamda ham bitta kishi bor. Nolta kishi ekan. Hech kim yo'q ekan, lekin mana shu videoni tayyorlab qoldiraman, ruzga tashlasanglar birga o'ynaymiz. Hozir bir qo'l nima o'ynaymiz? Gonka va orje. Xudo xohlasa open key ham qilamiz. Video kam chiqyapti, shuning sababi bor. Jim truyni va bu masalani ketaman. Yebli o'xtib qo'y. Yebli o'xtib qo'y. Xo'sh. Nastroyga qo'yishim kerak. Hozir bo'ldi tashladim. Qo'yin narsalar tushtirsin. Qoch. Xo'sh. Men yaqinda kar parking videom chiqib qoladi. Buni ham kutinglar. Kar parking muxlislari ko'paygan bizning kanalimizda. Diye, bular birinchi o'rinda hali ham o'tmadi. Bu nima degan gap edi? Wow, I'm going to go. I'm going to go to the next Находки на топов ультали, которые мы отмали. Чё-то умазались. Ох, нагель. Uff, arda jam birorliqni yo'q qilish kerak, chetda shemani. Eng birinchi bu avtomat shu dravavik yoqtirmaydiganlarimdan biri.
Uqtuya yan qarilar ishdi. Omatsiz bo'ldi. Birinchisi omatsiz bo'ldi. Muzikani ovoz o'chirish kerak. Unda berdi. Gol. Gol nasıl meydan sayısı? Seri bir kıskansı. Keyin do'stlar, Telegramim yozib qoldiraman. Video tagiga keyin mana shunga yozsa, savollaringiz bo'lsa yozinglar. Keyin menga video olishga sherik kerak. Sherik yo'q hozircha. Sherik bo'lsa birga ishlaymiz. Keyin obunachilar 50 ta bo'ldi. Menga katta rahmat sizlarga. 50 ta ko'p bo'ldi. Yaş biz oynadım ki mi yaptım lan? Hoş. Üç parmak oynayayım lan. Oy. Bilet. Oh, yaxşı bıçaq duymadı. Yaxşı mən mən kelim oğurlar. Yaxshi o'yin, yaxshi omadli boshladik. Juda zo'r. Do'stlar, juda zo'r ketyapmiz. Lekin yaxshi. Qo'l kelishdi endi. Прицел, но мне бега просто управление было шерать. Прицел, пампер, розер. Молли, сейчас, суйма! What? Подарыңе лимана. What? Мол. Ищек. Деп сөкіп тәшімейміз. Йо-май-май-май. Икі жорында айбалан қарайды.
pichoqni suygan yomon bo'ldi bo'lmasa normal ketdik. Do'stlar, menimcha bugun yetarli bo'ldi. Endi bundan keyin Xudo xohlasa dekabrdan keyin tez-tez videolar chiqib turadi. Shu gaplar, shunaqa gaplar, o'yinni ham ko'ringlar, yaxshi bo'ldi. Omadli ham emas, omadsiz ham bo'lmadi. Hammaga rahmat, hammaga xayr.